Bo'ladi o'zim somsachanga. Qalaysiz? O'zing sosiqcha. Qachon menga mashina berasiz? Sosiqcha o'zing. Sosiqcham o'zimda, мультик cham o'zimda. Мультик deyman. Qachon menga mashina berasiz? Men sanga olib beraman degandim g'oy. Hayya, bitta mashina beraman deb lavz berdingiz-ku menga. Asalim. Qachon? Я не помню. O'tganda gaplashganimizda. Я не помню. Unda chiroyli bo'lib ketdingiz. Bosimchi. Bo'yandingizmi? Siz o'zi. O'ynab beringmi? Bo'yandingizmi? Man burundan chiroyliman-ku. Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin. Burundan chiroyli bu qiz, burundan. Voy voy, tog'am, rahmat. Ertuğrul bey, rahmat og'ajon, rahmat. 3x o'g'lar. Ketdik. Sizda yoshingiz nechida? Sir bo'lmasa, kalbasa bo'lsa ham aytingchi. 18da. Uni uyalishlaridan, noz qilishlar, labchalarni bo'yayapti, labchalarni bo'yayapti ular. Ko'zchalarni bo'yayapti. Siz yomg'irlarda video olganlaringizni ko'rdim. Siz Qiz san'atasi filmida o'ynamagansizmi? А что за фильм ол? Qiz san'atasi. Junsang. San'atasi? Жоқ. Junsang, Junsang. To'g'ri, to'g'ri. Жоқ, ешқандай фильмде ойнамағанмын. Озатбек, рахмет. O'laydi. Voy, o'laydi. Mashinangizga hech bo'lmasa men borsam mashinangizga meni sayr qildirasizmi? Сайыр қыл. Қай жерде? Шымкентте ма? Ha. Сайыр қылышым платный тұрады. Voy, qancha turadi? Men puli yo'q bolaman lekin qashshoq bolaman, pulim yo'q. Aqcham yo'q. Puling yo'q bo'lsa, unda yo'q. Қайрат, рахмет. To'qqizta gul beringlar, to'qqizta gul beringlar. Qancha kerak sizni siz aylantiruvga? Онда puling yo'q bo'lsa, hay. Ой, нет, ой. Bor, Hayır. qarzga olaman, bankdan kredit olaman. Kredit beradimi sаған? Ha, bankdan kredit olaman. Siz uchun. Bir umr kredit to'lab o'taman siz bilan bitta aylanish uchun. Qancha kerak? Ойнап айтамын, иә. Айналдырмаймын. Қыз болып мен айналдыруым керек па? Hay, ya. Qiz aylantirish kerak. Hozir 21-asrdamiz, 20-asrda emas-ku. Ужас. 300 dollarlarga aylantirasizmi? 300 доллар аз болады. 500 dollar. 500 доллар. Нормально? O, ko'nglini topyapman. Sekin-sekin ko'nglini topyapman. Ola. Bu 500 dollarni ichida Просто айналдырып келемін, все. Ha, Nima просто ishlab? Og'izlar bilan ham aylantirishlar bo'ladimi? Сен айналдырасың аузыңменен, Сардор. Eshitdim, har joylardan eshitdim. Muhabbat taqdirida adashibsiz, muhabbat yo'lingiz kesishgan inson bilan juda qattiq urushib ketibsiz. Muhabbatingiz yaxshi chiqmadimi? A? Шымға шақыршы осыны дейтін не үшін? Не, ашпаймын. Och, och, jonim, och. Ашпаймын. Och, och, asalim, och. Bir och. Bitta och. Bitta och, mayli. Ko'p ochma, bitta och. Och. Ochdingmi? Сардар, көтің қысшы болды. O'lay, o'lama. Yaqinda boraman Qozog'istonga, jonim. Моя, что ты не моя. Ашпаймын сенің звугыңды. Я теперь не чужого. Давай. Buynamiga sizga tupurolmay qoldim, harom. In a slang.